Bugun kunda yurtimizda jinoyatlarning oldini olish eng muhim vazifalardan sanaladi. Qarshi shahrida tashkil etilgan tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura, sud organlari, sektor rahbarlari, mahalla beshligi, tegishli tashkilotlar va jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Yilning o'tgan davrida shahar hududida jamoat xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikni oldini olish va sodir etilganlarni fosh etish, qidiruvdagi shaxslarni topish, jinoyatga jazo muqarrarligini ta'minlash bo'yicha bajarilgan ishlar va bu borada yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil qilindi. So'z olganlar, umumiy jinoyatlar, fuqarolar o'rtasida oila turmush doirasidagi o'zaro janjallar natijasida yuz berayotganligini, Qarshi shahridagi 64 ta mahallalardan 34.4% qizil, 42.2% sariq toifadagi mahallalar ro'yxatida turgani achinarli holat ekanligini ta'kidlashdi. Qizil toifadagi mahallalar 1-sektorda 6 ta, 2-sektorda 4 ta, 3-sektorda 7 ta va 4-sektorda 5 tani tashkil etadi. Viloyat miqyosida qayd etilgan jinoyatlarning 25% Qarshi shahrida sodir etilganligi misollar orqali tushuntirildi. Jinoyat sodir etganlar orasida voyaga yetmaganlar, xotin-qizlarning borligi esa achinarli holat ekanligi ta'kidlandi. Mahalla beshligi va boshqa mas'ullar bugun ayni yo'nalishda belgilangan vazifalarni bajarishga mas'uliyatsizlik bilan qarayotganliklari, profilaktik tadbirlar talab darajasida emasligi alohida aytib o'tildi. Mahallalarda xonadonbay va fuqaroboy asosida ishni tashkil etish, aholining huquqiy savodxonligini oshirish hamda qonunlarga itoatkor bo'lish masalasidagi targ'ibot va tashviqot ishlarini kuchaytirish muhimligi tushuntirildi. Tahlillardan kelib chiqib, tegishli tavsiyalar ishlab chiqildi. Berilgan vazifalarni bajarilishi mas'ullar tomonidan nazoratga olindi.